barcha barcha epizodim mesela yangi epizodim yo'q hoş kelibsizlar. It's been a while dedi-yu. Bugungi epizodda men xudo xolasa Gollandiyaning kuxnyasi, street foodlari to'g'risida gapirmoqchiman. Qanaqangi ovqatlari bor, qanaqangi shirinli salatlari bor. Chunki Gollandiyaning kuxnyasi ko'pchiligi noma'lum. Italiyaning, Fransiyaniki yoki mana O'zbekistonniki, Yaponiyaning masalan ovqatlari kuxnyasi mashhur. Lekin Gollandiya bizga noma'lumligi uchun shu videoni tayyorlashga qaror qildim. Xudo xolasa sizlarga yoqadi degan umiddaman. Kanalimga obuna bo'linglar, like bosishni unutmanglar. Hozircha esa videoni boshladik. Birinchi faktni aytishdan oldin sizlarga bitta ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Ya'ni men hamma hozir aytmoqchi bo'lgan ovqatlarimni yeb ko'rmaganman, shirinli ovqatlarni yeb ko'rmaganman va ularning hammasi ham halol emas. Agar kimda-kim Gollandiyada bo'lsa, o'sha ovqatni yemoqchi bo'lsa, avvalambor biz musulmonmiz. Halol sertifikatiga e'tibor beringlar, chunki hamma narsa ham halol emas Gollandiyada. Shu ma'lumot sizlarga aytib o'tmoqchi edim. Endi birinchi faktga, birinchi ovqatga to'xtaladigan bo'lsak, stampot degan ovqat. Stampot to'g'risi yeb ko'rmaganman, lekin ko'rganman ko'zim bilan. Bizani endi qozon kabob oshimizdan farq qiladigan, ko'proq dietichiski ovqatga o'xshab ketadigan ovqat. Kimda-kim agar yemoqchi bo'lsa, buni halol variantini ham topsa bo'ladi, adashmasam, lekin men hech so'rab ko'rmaganman. Xo'p, ikkinchisi bu frikandel degan ovqat, ovqat emas, to'g'risi bu sosiska, biz uchun ovqat emas-da, bu bizning zaftirigimizda ham bo'ladi. Xo'p, keyingisi puffer cheese. Bu ovqat emas, shirinli. Ha, bu shirinlikni ham Gollandiyani ko'p hamma joydan topsa bo'ladi. Anaqa tayyorini yoki o'sha joyini o'zida qilib beradigan variantlari ham bor. O'sha restoranlar bor, o'sha joyida qilib beradiganlar yoki magazindan topsanglar ham bo'ladi. Gollandiyani sevimli shirinliklardan biri bu. Hop, keyingisi bu salat ovqat emas, kapsalon degan salat. Agar vegetarianlar bo'lsa, buni ovqat kategoriyasiga kiritiladi chunki ko'chib yemaydi. Agar kimda-kim yemoqchi bo'lsa, buni ham любой joydan topsa bo'ladi, agar kimda-kim yeyishga qiziqib qolgan bo'lsa. Xo'p, keyingisi kibbelinx degan bu ovqat KFC ni sal boshqacharoq varianti. Buni ham deyarli barcha joylarda sotadi. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol iste'mol qilishi mumkin. Xo'p, keyingisi bu mani sevimli anaqa shirinligim, olive bowl. Shunaqa shirinlik pishiradigan oshpaz bilan intervyu qilganman. O'sha videoni ko'rsanglar bo'ladi. Olive bowl bu Gollandiyani eng sevimli shirinliklardan. To'g'ri, Gollandiyani o'zi kelgan любой turistdan yoqtirib qolishi mumkin bu shirinlikni. Mani birinchi yaxshi ko'radiganim bu strawberry waffles. Eng zo'ri bu Gollandiyada siz yeyishingiz mumkin eng zo'r shirinlik, ya'ni waffle. Keyin olive bowl ham turadi. Xo'p, keyingisi bu sausage and brooche. Sausage and sosiska, brooche non degani, ya'ni qanaqa non? Bizani bo'g'irsoqlar bo'ladi-yu. Uni ham yeyishdan oldin avvalambor halollik sertifikatini tekshirishingizni yoki ko'chada sotayotgan bo'lsa so'rashingizni aytib o'taman, chunki ichidagi sosiskasi cho'chqa go'shtdan bo'lib qolishi mumkin. Shunisiga ehtiyot bo'linglar. Xo'p, keyingisi xirokte palinx degani. To'g'risi buni men yeb ko'rmaganman umuman. Ko'zim ham mo'sh ko'zim tushgandir, qattadir, lekin oz eslolmayapman. Buni internetdan ko'rdim. Buni ham Gollandiyalar sevib yaxshi ko'rib yer ekan. Shu uchun buni ham ma'lumotlar qatoriga qo'shdim. Gollandiyaga borganingizda ko'chadan yoki Lipoy supermarketdan topishingiz mumkin. Xo'p, bugungi shular. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalimga obuna bo'linglar. Agar qanaqadir savolingiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Telegramim bor, Instagramim bor. Bemalol yozsanglar bo'ladi. Xudo xolisi bilsam, agar qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Hozircha shu. Keyingi epizodlarda ko'rishguncha, tot sins.